Ona sütü kema işi, gipogalaktiya. Kökrak bezleri tomonidan süt ishlab chiqarilishi kema işi gipogalaktiya deb ataladi. Bunda ajralayotgan süt miqdori bola ihtiyojini qondirmaydi. Gipogalaktiya 5-8% ayollarda birlamchi bo'lib, neyroendokrin buzilishlar sababli yuzaga keladi. Gipogalaktiya sabablariga onaning laktatsiyasiga yaxshi tayyorlanmasligi, ulardagi kasalliklar, qandli diabet, qon tomir, buyrak va tizimlari kasalliklari, o'tkir yallig'lanish jarayonlari, o'smalar va boshqalar, stresslar, spirtli ichimliklar, homiladorlik va tug'ish davrlarida dorilar qabul qilish, dastlabki kechgan ko'krak tutish, onaning unumsiz kun tartibi, ovqatlanishi, jismoniy va aqliy zo'riqishlar kiradi. Gipogalaktiyani oldini olish juda muhim. Dastlab uni keltirib chiqaruvchi sabablarni bartaraf etish, emizikli onalarga ijtimoiy moddiy osoyishta sharoit yaratish, ko'krak bezlarini parvarish qilish, gigiyena qoidalariga rioya qilish, unumli ovqatlanishni yo'lga qo'yish zarur. Gipogalaktiyadan muhofaza uchun ko'krak bezlarini muntazam to'liq bo'shatish lozim. Ovqatlantirishning muntazamligi bola ehtiyojiga mos tushgan ijobiy shartli reflekslarni shakllantirishiga olib keladi. Bu jarayonda ko'krak bezlarining sut ishlab chiqarish va ajratish faoliyatlari kuchayib, bolada surish refleksini yaxshilaydi. Gipogalaktiya holatini oldini olish uchun bola sutni kam iste'mol qilganida, sutni sog'ib tashlash orqali ko'krakni bo'shatish zarur. Sut sog'ib olishda ko'krak uchini ta'sirlash laktatsiyasini kuchli qo'zg'atadi. Gipogalaktiyani yuzaga kelishiga to'siq bo'ladigan asosiy omil bu bola tug'ilishi bilan unga ko'krak tutqazishdir.